Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'rta bo'yli, ozg'indan kelgan, ko'zlari ichiga tortgan Mansurvoyni yoshlik paytlarida ko'p ko'rganman. O'shanda ham kam suqum, muloyimligidan tanigan bilganlar unga xotinchalish deb laqab qo'yib olishgandi. Biroq Mansurvoy bunga e'tibor qilmas. Kimdir laqabini aytib chaqirsa, masxaralab kulsa, jilmayib qo'ya qolardi. Afsuski, hayot odam bolasini har ko'yga solishi mumkin ekan. Oradan 20 yil o'tib, Mansurvoyni uchratdim-u, ko'zlarimga ishonmadim. U butkul o'zgargan, bilaklarga tatuirovkalar chizib tashlangan, har bir aytgan so'zidan turma hidi kelardi. U menga ko'nglini ochdi, o'tmishini bir boshdan gapirib berdi. O'shanda 17 yoshda edim. Ota-onam oldinma-ketin olamdan o'tishdi. Hayhotday hovlida yolg'iz qolib ketdim. Bunday paytlarda qarindosh urug' ham o'zini tortib qolarkan. Oradan 6 oycha vaqt o'tib, hammasi jonimga tegdi. Yo'qchilik, ruhan azoblanishlar meni kutilmaganda oyoqqa turg'azdi. Bilardim, paxta dalasida ertadan kechgacha ter to'kib, ishlab, bari bir-birim ikki bo'lmaydi. Demak, nimadir qilishim lozim edi. Buning ustiga teng to'shlarning masxaralashlari suyak-suyagimdan o'ta boshlagandi. Bir ikki marta mushlashishgacha ham borib yetdim. Albatta, bu borada tajribam yo'qligi pand berib, yuz ko'zlarim qonga bo'yaldi. Umrimda birinchi marotaba shomdan so'ng do'konga kirdim u, to'yguncha aroq ichdim. Qarangki, ulfat ham topila qoldi. Tepa mahalladagi umri qimorboz bilan ichdik. Odam ichganda boshqacha bo'lib qolarkan. Vujudimda qandaydir noma'lum kuch yig'ilib, o'zimni har qanday odamni bir ursam ag'daradigandek his eta boshladim. Umri qimorboz meni tinchlantirarkan, gap orasida qistirib o'tgani yodimda. "Sen tokaygacha dalada suv, loy kechib yurasan," dedi u jiddiy ohangda. "Xashpash deguncha umring o'tadi ketadi. Bir kun kelib, hech vaqosiz qolasan. Bu yoqda uylanishing, bola-chaqa orttirishing kerak. Xo'sh, ularni qanday boqasan?" "Bilmadim," dedim yer chizib. "Bunisini o'ylab ko'rganimcha yo'q." O'ylash fursati yetdi. Qo'l siltadi umri. "Yur, bugun menikida mehmon bo'l. Qimorbozlarning qo'lida o'ynayotgan pullarni bir tomosha qil. Balki o'shanda hayoting haqida o'ylab ko'rarsan. Nima shirin u, nima achchiqligini anglab yetarsan." Biz Umarnikiga yetib borgunimizcha kayf ham biroz tarqagandek bo'ldi. Hovlining bir burchagidagi hujrada kayf safo tobida edi. Sigaretning tutunidan odam bir-birini ko'ra olmaydigan darajaga yetgandi. O'rtaga dasturxon yozilibdi. Dasturxon ustida faqat aroqdan yarimlagan bir necha shishalar turar, chetlarida sigaret kullari sochilib yotardi. Ko'rdim. O'ng burchakdagi ko'rpacha ustida Obid Novvoy o'tiribdi. Uning yonidan Mirza Ali Qovunchi joy olgan. Chapda esa meni har ko'rganda masxaralashdan tiyila olmaydigan Rustam aka. To'rda cho'talchi Muhammad Rizo akalar o'tirishibdi. Menga ko'zlari tushishi bilan barchalari bir-birlariga ma'noli qarab olishdi. Men umrining imosi bilan poygakka cho'kdim. "Ha, uka, mehmon bo'lib keldingmi?" birinchi bo'lib savol tashladi Obid Novvoy. "Yo, qimorga qiziqib qoldingmi?" Uning gapidan qolganlar miriqib kuldi. "Bu ukamiz ham bizga qo'shilmoqchi, Novvoy," dedi umri kulayotganlarga o'qrayib. "Mansurvoyni shogird qilib olmasalaring bo'lmaydi. Pul kerak unga. Bilasizlar-ku, ota-onasidan ayrilib qo'li qisqarib qoldi. Xo'sh, yordam berasizlarmi?" "Mayli," dedi Mirza Ali Qovunchi. "O'yinni birpas tomosha qilsin-chi, ko'rarmiz. Qani Mansurvoy, ma, aroqdan ich, tetiklashasan." "Allaqachon tetiklashib bo'lgan ukamiz," dedi umri. "Ko'p ichirib qo'ymagin, og'ayni." "Xo'p," gapni tag'in Obid Novvoy ilib ketdi. "Umri aka, o'zingiz boshlang o'yinni. Paysallamaylik, yangi shogird bir mazza qilsin." "Xo'p." Umri aka dast o'rnidan turib, chap burchakdagi sandiqni ochdi va ichidan bir tugun pul chiqarib, dasturxon ustiga tashladi.
oq tortib yuborishda qolganlar pulni ko'rib, o'yin katta bo'ladimi deyman. Silkinib kuldi Mirzali Qovunchi. Tinchlikmish qilib, nima ishing bor? Baqirib berdi Umri Qimorboz. Kuching yetsa o'yna, bo'lmasa sur. Shundan so'ng Umri aka cho'ntagidan 4 ta oshiq chiqardi va o'tirganlarga buyurdi. Qani hammang tur, dasturxonni yig'ishtirlaring. Boshlaymiz. Pulning hammasini tikmoqchimisiz? Luqma tashladi Obid Novoy. Yo'q, 100 mingini tikaman hozircha. Javob qildi Umri aka. Qolganlar ham tikadiganini tashlasin o'rtaga. Oradan 1 soatcha vaqt o'tdi. O'yin esa qizigandan qizib borar. Ro'mol to'la pullar go'h Umri aka, go'h Obid Novoyga o'tib turardi. Yo'q, buncha pulga dang'illama hovli qursa, toychoqdek mashina sotib olsa bo'lardi. Oxirichiday olmadim. Qimorbozlarning harakatlarini kuzatib, oshiqni ulardan yomon tepa olmasligimga ishonch hosil qildim. O'yin tugab, pullarga yana Umri aka egalik qilgach, dast o'rnimdan turdim. Men ham o'ynamoqchiman, dedim qimorbozlarga bir-bir qarab. O'rgandim, ko'zim pishdi. Puling bormi o'zi? Mensimagan ko'yi so'radi Obid Novvoy, Mirzali Qovunchiga ko'z qisib. Qimorni pulsiz o'ynab bo'lmaydi-ku. Qani, oldin tepib ko'raychi? Yo'q, biror nima tikmasang irimiga to'g'ri kelmaydi. Xo'p, uyimni tikaman, deb yubordim tavakkal. Bu gapimni eshitgan qimorbozlar oq tortib bir-birlarga sirli qarab olishdi. O'ylab ish qil Mansurvoy, nasihat qilgan bo'ldi Umri aka. Yutqazib qo'ysang ko'chada qolasan. Yutqazmayman, dedim qaysarligim tutib. Tikdim-ku, qani boshlanglar endi. Xo'p, men ham unda mana shu ro'moldagi pullarning hammasini tikaman. Umri aka shunday deb pullarni o'rtaga sochib yubordi. Bo'ldimi? Tep oshiqni. Chuchvarani xom sanabman. Oradan hech qancha vaqt o'tmay yutqazdim. Alam yomon bo'larkan. Uysiz qolishimni xayolan ilk bor tasavvur qildim-u, kayfim tarqab, peshonamni sovuq ter bosdi va bir chetga bo'shashgancha o'tirib qoldim. Mayli uka, siri siqilma. Meni yupatgan bo'ldi Umri aka. Buni o'yin deb qo'yishibdi. Ko'chada qolmassan. Mana shu hujrada yotib yuraverasan. Akalaringga choy-poy damlab berib tursang, quruq qo'yishmaydi. Xafa bo'lma. Hozir bu gaplar qulog'imga kirmasdi. Ich etimni yerdim va alam meni telba qiyofasiga keltirib qo'ygandi. Nega mana shu pullarga men egalik qila olmayman? Derdim o'zimga o'zim. Bularning mendan qayeri ortiq? Nima uchun ular siqimi pulga to'lib yashaydi-yu men omadsizman? Shunday xayollar bilan bir soatcha o'tirib qolibman. Bir mahal hushimni yig'ib qarasam, hammalari har yerda cho'zilib uxlab qolishibdi. Shaytoni layin meni beixtiyor hushyor tortirdi. Ikki ko'zimni Umri qimorbozning sandig'idan uzolmay asta o'rnimdan turdim. Ha, qimorbozlar g'irtmas dedi. Shunday ekan, uncha-munchaga uyg'onishmasligi aniq. Juda ehtiyotkorlik bilan sandiq qopqog'ini ko'tardim. Ana, mening ko'zlarimni yondirgan pullar. Agar hozir ularni olib, juftakni rostlamasam, hech qachon bu niyatimni amalga oshira olmasligimga o'zimni ishontirdim va pul solingan ro'molni ko'tarib, sandiqni qaytadan yopdim. Chiqib ketishdan avval yana bir karra qimorbozlarni kuzatdim. Hech qanday o'zgarish sezmagach, tashqariga o'zimni urdim. Nadomatlar bo'lsinki, Umri qimorboz hammasini sezib yotgan ekan. Hali darvozaga yetib ulgurmasimdan Obid Novvoy ikkovlari tutib olishdi. Yetim bola boqsang og'zi burning qon eltar deganlari shu ekanda, g'azabini arang tutib turgan Umri qimorboz zarda bilan qo'limdagi tugunni tortib oldi. Bir urib o'ldirib qo'yardim-u, alamim keldi. Axir nega omadim chopmaydi? Qaysi gunohlarim uchun? Qachon odam bo'laman o'zi? Ey Umri, shu yetimchani bo'g'izlab qo'ya qolmaymizmi? Deb qoldi Novvoy aftini bujmay turib. Bu ishini ertaga boshqa yerda ham qilishi mumkin. Kel, o'zim bo'g'izlab qo'ya qolay. Bitta yetim kamroq. Meni yetim dema. Kutilmaganda
og'zimdan ko'pik sachratib baqirib yubordim. Kim yetim? O'zingchi? Iye, hali tilingan bormi sen xunasaning? Obid Novvoy Umar akaning hayhaylashiga qaramasdan yuzim aralashtarsa kitortdi. Kaltak zarbidan ag'darilib tushdim. Endigina tepmoqchi bo'lgandi, jon shirinlik qilib o'zimni nariga olib qochdim. Ammo bir narsani yaxshi bilardim. Bu uydan sog' chiqishim amri mahol. Bular baribir meni tinch qo'yishmaydi. Shunday xayollar bilan atrofga olazarak boqdim. Sal narida ketmon yumalab yotgan ekan. Jon holatda o'rnimdan turib ketmonga yopishdim va bor kuchimni yig'ib, men tomon hezlanib kelayotgan Obid Novvoyning boshi aralash tushirdim. Ketmon Novvoyning boshini o'yib o'tibdi. U yiqilib, bir necha soniya ichida jon taslim qilgani hamon ko'z oldimda turibdi. Darvoqa, uni o'ldirib qo'yganimga amin bo'lgach, indamasdan bu hovlini tark etdim. Hech kim ortimdan quvishga botina olmadi. Endigi taqdirim turma bilan bog'liq ekanini his etib bo'lgandim. Qolaversa, mendagi qo'rquv va asabiylikni faqat ichkilik tarqata olardi. Shuning uchun do'konga qaytib, qorovuldan 2 shisha aroqni qarzga oldim u, Makka Jo'xorizorga borib, ikkala aroqni ham paqqos tushirdim. Qotib uxlab qolgan ekanman. Meni erta tongda militsionerlar shu yerdan topib bo'limga olib ketishdi. Yo'q, men turmada ne azoblarni ko'rib, ancha pishgan bo'lsam-da, ortiq birovning boshiga yetmoqchi emasman. Tag'in bilmadim. Faqat hech kim qaytib ko'nglimga ozor bermasa bas.